Qachongacha shu chet elda ommaviy axborot vositalaridan qo'rqib yashaymiz? Bitta muammo bor. Nima uchun mana pandemiya davri, shu koronavirusga qarshi kurashayotgan paytimizda Qirg'iziston O'zbekistonga uchib qo'ydi yo'llar. Nimaga bilasizmi? Chunki 1 kilo paxtasiga o'sha yerda har 1 kilo paxtasini tergan uchun fuqarolarga 4000 so'm, 5000 so'mdan pul beradi. Ana bizni O'zbekistonning xalqi keyin o'sha Qirg'izistonga chiqib ketadi, u yerda paxtani teradi yoki mana Qozog'istonga chiqadi. Agar shu paxtani o'sha chet davlatlarga o'xshab mayli 4000, 5000 qilmay kelasini. 3000 so'mdan qilib qo'ying, o'sha yerda aholi o'zi terib oladi hamma joyda. Nima beryapti 1000 so'm, 1000 so'm? Bu 1 kilo paxtadan terish uchun odamni qanchalik bir mehnat ketadi. A bitta nonimiz ham hozir 2000, 2000, eng arzon 2000 bitta buklasangiz mundoq bo'ladigan non 2000 so'm turadi. Assalomu alaykum azizlar. Siz bilan Orzu va Hayot ijtimoiy loyihasi rahbari Ilhomjonim Jamchi Qosimov. Bu hozirga chiqishimni qilishga majburman. Nimagaki shu qachongacha shu chet elda ommaviy axborot vositalaridan qo'rqib yashaymiz yoki ularni chiqarayotgan holatlari bo'yicha tanqidiy holat deb o'zimizga qabul qilib, ularni shu tanqidiy holatdan qo'rqib yashaymiz. Paxta o'zimizniki, yer o'zimizniki. Mustaqil bo'lganimizga mana 29 yil ham to'ldi. Mana bir shu bugun bu narsaga meni jazm qilishimga sabab bo'lgan holat bor. Paxta mavsumiga tayyorgarlik, majburiy mehnatni oldini olish, bolalar mehnatini oldini olish, shunaqa gap-so'zlar bo'ldi-da. Bunga endi tayyorgarlik bo'ldi, yana o'sha oldingi gaplar, oldingi bir anaqa bitta endi chaqiriqlar bo'lyapti-da. Shuning ichida bir holat borki, shu klaster bizda endi yutug'imiz bo'ldi deganda gaplar bo'ldi. Endi mana shu narsaga men keskin gaplarimni gapirib, keskin holatda aytmoqchiman-da. Shu mana O'zbekistonda yashayapmiz, o'sha qaytarib aytaman, 29 yil bo'ldi mustaqil bo'lganimizga. Ani shu paxta masalasida gapiradigan bo'lsa, azal-azaldan O'zbekiston shuvalgo Buyuk ipak yo'li qilinishdan boshlab paxta savdosi bilan o'zini paxtasini hosildorligi, uning sifati zo'rligi bilan dunyoda o'sha tarixda qolib kelgan. Endi bundan mana chet davlatlarni olamiz. Ular hozir ko'rishar bu narsani ingliz tiliga, rus tiliga, yana bir boshqa tillarga o'girishar bu chiqishlarimda yoki umuman bir anaqa qilmas. Lekin men aniq bir dolzarb gapiradigan gaplarim shu bo'ladiki, Hindistonda paxta yetishtiriladi, misol uchun Xitoyda yetishtiriladi, Amerikada, yana boshqa bir ikkita davlatlarda yetishtiriladi paxta. Endi Afrikada shu paxtalardan baribir O'zbekistonning paxtasining tolasi uzunligi, sifatliligi, uni bir qanaqadir o'ziga yarashi yorqiroqligi borligi bilan ajralib turadi. Endi har xil sortlarni bizga berishdi, orada O'zbekistonda shu paxtaning sifatini pasayishiga boshqasiga harakat qilishdi, lekin ona vatanimizdagi yer zo'rligidan shu sifatsiz bo'lgan anaqalarni ham, urug'larni ham bir qanaqadir bizda ajoyib bir o'sha qadimdan ishlab kelgan mehnatkash bobo dehqonlarimiz bor, bu paxtaning ustida ishlagan odamlarimiz bor, xalq bor. Paxtalar ajoyib bo'laverdi, hozirgacha ajoyib. Bu yerda endi siyosiy o'yin qilishadi, shu haliga bolalarni mehnat qilingan paxtani biz sotib olmaymiz, uni narxi arzon. Yo, nimaga uni narxini tushirishmoqchida? Bu davlat, chet davlatdagilar shu narxini tushirish uchun mana shunday holatni qilishmoqda. Bu aslida men aytadigan bo'lsam, bu paxtani biznikidagi sifatlisi yo'q. Nima uchun? Sababi u qo'lda teriladi. Qo'lda teriladi. U misol uchun ko'sakdan sug'urib olib qo'lda teriladi, uni o'sha tolasining uzunligi saqlanib qoladi. A chet davlatlarda uni teriladigan o'sha mashinada, kombaynlarda boshqalarda teriladigani, u ko'sagini ham birga sug'urib oladi, o'sha sug'urgan payti bu temir tirnoqlari bilan tortadi. Tortaganda paxtaning tollari uzilib ketadi. Uni paxtani endi yigiraman deganingizda paxtaning tolasi kaltalashadi, qisqalashadi, sifat yo'qoladi. Ana shu narsaga erishish uchun bizda hozir o'sha kompaniyadan kombaynni nima deydi o'shani olib kelishdi, boshqa bo'ldi, buni olib kelib maqtanishyapti, shuni olib keldik, boshqa qildik deb shunchagacha xalq terib kelgandi paxtani. Bitta muammo bor. Mana buni
siyosiy qarashlisizlarmi? Endi o'zingizlar bilasizlar bu narsani. Nima uchun mana pandemiya davri, shu koronavirusga qarshi kurashayotgan paytimizda Qirg'iziston O'zbekistonga o'chib qo'ydi yo'llar. Nimaga bilasizmi? Chunki 1 kilo paxtasiga o'sha yerda har 1 kilo paxtasini tergan uchun fuqarolarga 4000 so'm, 5000 so'mdan pul beradi. Nima uchun? O'sha sifatli paxtani qo'lda terdirib olish uchun. Shu sifatini o'rnida qoldirish uchun, zo'r bo'lish uchun. Ana biz O'zbekistonning xalqi keyin o'sha Qirg'izistonga chiqib ketadi, u yerda paxta teradi yoki mana Qozog'istonga chiqadi, paxta teradi, o'zimizdagi paxtani esa aylig'i endi baraka bo'ldi, bunaqa bo'ldi, paxtaga tersang ham, termasang ham odam soni ko'paysinga bor, boshqa degan gap so'zlar bilan shu odamlarni majburiy o'sha chiqarishlar boshqalar bo'ladi. Uni men hozirgina yig'ilish o'tkazib, bizga paxtani majburiy mehnat qilmay, bizni kechirasizlar-da. Agar shu paxtani o'sha chet davlatlarga o'xshab mayli 4000 5000 qilmay kelasini 3000 so'm qilib qo'ying. Men kafilman 3000 so'm qilib qo'ying kelani paxtani kilosini. Har bitta fermer shu paxtani yetishtirayotgan fermerchi ograждение qiladi. Kerak bo'lsa o'sha Milliy gvardiya bilan yoki qurg'ulashmi qaylada bilan shartnomani qilib yoki qo'shimcha ochilayotgan qurg'ulash bir anaqa xususiy korxonalar bor. Shular bilan kelishib bir kishini paxtaga kirgizmay, o'zini qarindosh urug'lar bilan terib oladi. Fermer. Kelasini 3000 so'm qilib qo'ylsa, shart bo'lmaydi. Men bu yerdan bir kishini keling paxtaga, sen u anaqani rahbari idorangdan kuniga 10 ta odamni ta'minlab ber, 20 ta odamni ta'minlab ber, u mahalla fuqarolar yig'ini raisi, sen mahallangdan kuniga 10 tadan odam olib chiq, 15 tadan odam olib chiq degan gap keragi ham bo'lmaydi, ortiqcha xarajatni ham keragi bo'lmaydi. 3000 so'mdan qilib qo'ying, o'sha yerda aholi o'zi terib oladi hamma joyda. Bu yerdagilar hashar uchun o'zlari avtobus qilib borib, o'sha yerda qolib teradi. Endi hozir paxtani kilosini 1.5 ming qilib qo'yib yoki 1000 so'm qilib qo'yib, 1.5 ming so'm qilib qo'ygan bilan u nima beryapti 1000 so'm, 1.5 ming so'm? Bu 1 kilo paxta terish uchun odamni qanchalik bir mehnat ketadi. A bitta nonimiz ham hozir 2000, 2.5 ming, eng arzoni 2000, bitta buklasangiz mundoq bo'ladigan non 2000 so'm turadi. Eng arzoni. A shu bitta 1 kilo paxtani anaqasiga bitta nonga 10 kilo paxta tersa 10 ta non degan gapda, unga haqiqatdan ham chiqmaydi odamlar. Keyin yana nima bo'ladi? Eng anaqasi odamlarni shu majburiy o'sha mehnat o'z-o'zidan kelib chiqadi. Majburiy mehnat o'z-o'zidan kelib chiqadi. Yoki o'sha fuqarolarimiz chet el qarab ketadi. Hozir mana pandemiya davrida chet davlatlardan qancha-qancha fuqarolarimiz qaytib keldi. Qancha-qancha o'sha gastarbayter deb ana qilib pastga urib gapiradigan bo'lganimizda ham o'sha yerda chet elga borib mardikorchilik qilyapganlar qo'rqib bu yerdan O'zbekistonga keldi. 14 kun, 30 kunlab o'sha karantinda o'tirib, boshqa qilib kelib, o'zini oilasida o'tiribdi, ishsiz ular, ularga ish berish kerak. Ertaga yashash kerak, qishga zaxira qilish kerak, ko'mirini olish kerak, o'tinni olish kerak, kerosin, benzin shunaqa narsalarni biraylik zaxira qilish kerak, gaz pas degandakki. Yemish qilish kerak, ular ertaga yeyish kerak. Hozir bu ketishda mana paxtadan keyin koronavirus yana kuchayayotganligi, uni ko'payayotganligini, kasalligini, tim bo'l sovuq kunlar kelyapmiz, undan battar kuchayishini biladi. Buni o'sha anu koronavirusi bir anaqasi ham tasdiqlab turibdi. Ikkinchi kuchli bir anaqasiga biz to'lqiniga Yevropaga kelishimiz mumkin. Unda odamlar nima bo'ladi? Hozir rahmat, mana yurtboshimiz o'sha Shavkat Miromonovich Mirziyoyev shunchalik qilib berdilarki, bu bizda tarixda bo'lmagan, qachon bo'lgan shu har bitta xonadonga pul mablag'lari berish. Mana nahalavi pul berishlar qayerda bo'lgan? Bo'lmagan, O'zbekistonda bor bu narsa, bo'ldi. Rahmat uning uchun. Lekin bir narsani o'ylab qarash kerak. O'sha bizning milliy boyligimiz emas, endi paxta boshqa deb turani bitta ikkitasi chet eldagi bolasi paxta daladagi ota-onasiga suv olib bersa ham majburiy mehnat, ya kechirasizlar. Nima qilmoqchimiz bolalarni? Paxta terimini u yoqqa qo'yaylikda, mana dalada piyoz yetishtiriladi, karam yetishtiriladi, kartoshka, sabzi, sabzavot, meva-cheva daraxtlarida o'sganda undagi bolalar mehnati bolalar mehnat hisoblanmaydi. Shu paxtadagi seminni ko'rinadi hammasiga. Hammasiga shu narsa paxtadagi ko'rinadi. Hatto shu ichimizdagi bitta ikkita g'alamislar bor. Eminni o'shani qizini bitta ikkita bolani fartugini qo'liga 5000 so'm berib, mana paxtani ushlab tur, mundoq qil deb turib, sekin rasmga o'tib bo'lib tur, mana paxta dalada O'zbekistonning bolalari deydiganlar bor. O'shanga yarasha pul oladi.
Ya qachongacha qo'rqamiz u chet ellarni qalmoq axborot vositalaridan? O'zbekmizmi? Yer o'zimiznikimi? Paxta o'zimiznikimi? Bu oliy navli paxtani chet elda narx qimmatda. Odamlarda shunga ehtiyoj zo'r chet ellarda. Endi hozir to'g'ri O'zbekistonning o'zida ishlab chiqarish yo'q. Qilaylik shu ishlab chiqarishni. Mana klaster deyildi. Klasterni ham qarang. Tuzuldu. Bizde ko'p narsa qilinadi-da şu mezon yaratilmaydi. Tagini yaratilmaydi. Tagini yaratilmaydi deganda nimani tushunish mumkin? Mana paxtani o'sha klasterda yetishtirib, klasterga terib berish, klasterga yetkazib berish bo'lyapti. Endi klasterni qarang. Qo'yapti aniqasini. Qachonki u xomashyoni paxtani oladi, olgandan keyin undan bitta mahsulotni ishlab chiqaradi. Misol uchun maykami, futbolkami ishlab chiqarib, uni bozorda sotadi. Sotgandan keyin pul tushsa sizga beradi. Kechirasiz, u sizni ishlab chiqargan narsangiz. Agar o'sha sifatda bo'lmasa, o'shaniqini qilmasa, olmasa o'sha mahsulotni. Misol uchun chet davlat olmasa, yoki o'zimizdagilar olmasa buni. Uni puli bo'lmasa nima bo'ladi bu yoqda o'sha paxta tergan xalq, fermerlar nima qiladi? Umuman mana chet el andozasini olinyaptimi? Chet el andozasini oladigan bo'lsak, o'sha ko'raylik mana Tojikistonni, Qirg'izistonni, Qozog'istonni. Ular nimaga katta pul to'layapti xalqqa? O'sha bir kilosi uchun bizni pulimizga to'g'ri kelganda shu 4000 so'm, 5000 so'mni paxta uchun nimaga to'layapti, bilasizmi? Ularda paxta zavodi o'ziniki. U klaster boshqa deyilgani bilan paxta zavodi egasi. O'sha paxtani oladi, upakovka qiladi, chet elga sotadi. Bizda nima o'rganildi hozir? Mana keladi, upakovka qilamiz, boshqa qilamiz, haligi paxta O'zbekistonniki. O'zbekistonniki, lekin unga o'sha mana Turkiyadan yoki yana Hindistondan yoki mana Amerikadan kelganlar o'zini emblemasini yopishtiradi. Bizdan sotib olgan paxtasini arzon narxga sotib olib turib, yopishtiradi. Madayn o'sha Turkiya yoki Madayn AQSh, Madayn boshqa bo'lib ketadi. Qimmat narxga sotiladi. Aslida bu O'zbekistonning mulki. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan narsa ularniki bo'lib qoladi, chunki ulardan qimmatroq oladi-da. Yo, o'zimiz qilsak bo'ladi buni. To'g'ri, biz hozir o'sha paxtani eksport qilib, chet davlatiga olib chiqadigan bo'lsak, misol uchun mana Amerikaga olib boradigan bo'lsak, okean orti. Boring ana u yerga paroxotdami, samolyotdami, bir nimada yetkizilar. Lekin paxtamiz shunchalik anaqaki, o'shalarni yetishtirayotgan paxtasidan shu olib borgan xarajatimiz bilan boshqa bilan hisoblaganda ancha sifati zo'r. To'g'ri, ular nima qiladi? Misol uchun mana o'sha yerda o'zida paxtani ishlab chiqarilgan o'sha jinsilar, ko'ynaklar, futbolkalar, kepkalar, bo'lganib bitta o'sha krossovkalar bor ayligi, ketaga o'xshagan, shularni endi paxtadan ishlab chiqarganlar zo'r, paypoqlari bor. Lekin ularning tolasi qisqa sifatsizda, u jinsilari o'shani qilinib skladdan olib chiqadi, arzon qilib sotadi. Bizni paxta misol uchun 10 so'm bo'ladigan bo'lsa, ular 5 so'mdan qilib sotadi. 1 yil sotar, 2 yil sotar. Bankrot bo'ladi. Nima uchun ular shu narsani qilyapti? Bizdagi narx navoni tushirish uchun. Mana paxtani, bizda paxta endi o'sha haqiqatan milliy boyligimiz emas, bizning milliy anaqamiz emas deganlar, o'sha qadimgi, oldingi davrga qaytaylik. Mana Kosonsoydagi bir anaqa qilishganda, eksperiment qilishganda masjidda katta o'sha o'rtasidagi turgan xodani g'ozani anaqasi bilan, tarkibi bilan bir xil deb anaqa qilishgan. Mana qanchalik paxtalar bo'lgan o'sha qadimdan. Bizda tolasi zo'r bor paxtani. Ana shu paxtani orqasidan mana qancha anaqalar o'sha paytda bizda boyliklar, boshqalar bo'lgan. Paxtani o'zidan chiqadigan daromadni mana hisoblab ko'raylik-da. O'sha paxtaga haqiqatan 3000 so'mdan berilsa ziyon qilinmaydi. Terganda ham kim teradi? O'zimiz xalqimiz teradi. O'zbek xalqiga bo'ladi. Mana shunchalik bir milliardlab, necha milliard, trilliard pullarni mana xalqqa tarqatib yuborildi-ku hozir. Ha, o'shandan ko'ra mana shunaqa narsalarni qilinsin. Paxta uchun berilsin, paxtani normal narxda, o'sha qimmatroq narxda sotilsin. Nima keragi bor ortiqcha bir daxmaza, ortiqcha bir aylig'i yana boshqa turmalarni qilishi. Paxtani o'zidan chigit. Chigitdan yog' olinadi, to'g'rimi? Chigitdan yog' olinadi, chigitdan misol uchun mol qo'yga bir o'g'it aylig'i yem xasha yem bo'ladi, boshqa bo'ladi, g'ozopoyasini hatto mana odamlarimiz o'zi terib, yig'ib, terib g'ozopoya qilib turib, u ham pul bo'ladi. Paxtadan hech qanaqa chiqindi chiqmaydi. Hatto chigitini maydalab bersangiz, mol yeydi. Ozgina un qo'shib, boshqa qilib bersangiz, vannada, metovorida muvtib bersangiz, shuni yeydi mol. O'g'it.
kuchli o'g'it bo'ladi, kuchli oziq bo'ladi o'sha narsalarga. Biz paxtamiz zo'r. Endi bitta ikkitasi o'sha chet eldan chiqib olib, buni bolasini bir mehnatga majburlayapti, majburiy mehnat qildiryapti. Ani odamlarni majburiy paxtaga olib chiqyapti. Yo'q, majburiy degan narsa bo'lmaydi. Agar narxini 3000 so'mga olib chiqib qo'yilsa, uzun oqlash aniq bu. Sal hisob qilib ko'ring, hisoblab ko'ring. O'sha yerga qilayotgan transportingiz. Transportdan keyin o'sha yerdagi paxtaga yig'im-terimga chiqqanlarni xarajati, ularni oziq-ovqati, yana ularni kontrol qiladigan hali vallomat kattakonlar. Ularni qorin to'yg'izish, ular ham oddiy qorin to'yg'izmaydi, ularga ham shvetskiy stol qilib berish kerak. Nima kerak bor o'tiqchi chiqimmi? Mana oddiy holatda shu o'zbekona harakat bilan shuni qilsa bo'ladi-ku. Men bir narsani eslayman-da, o'sha prezidentimiz oldingi, avvalgi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich hali Putin bilan gaplashganda aytgandi, "Ol, bizdan paxtani ol, o'sha to'g'ri narxda ol, o'rniga bizga daraxt ber, hali nima deydi, xoda taxta ber." deganlar. Ana o'sha paytda o'sha navagar kelishuv bo'lgan edi, nima uchun kelisha olmaymiz shular bilan? Hozir bizda mana o'sha taxtani ham deriva deyiladi-ku, endi shular narxi bizda osmon taxta mahsulotlarini. Umuman les o'rmon mahsulotlarini bizda narxi osmonda. Ha undan ko'ra o'shalar bilan gaplashilsa, hozir ularda o'sha suvi bo'lmagan, misol uchun daryoning yo'llarida mana misol uchun Nukus soladigan bo'lsak, Nukusda misol uchun daryo o'tadi, lekin qurg'oqchilikda suv yo'q, cho'l. Cho'l o'rtasidan lekin daryo o'tadi. Ana shu daryolar hozir ularda to'lib toshib yonlardagi anaqalarda nima hududlarda suv bor. Nima sababdan? O'shalar mana qadimdan o'sha lessi daryoda oqizib, manzilga yetib borguncha manzildan keyin olinardi. Hozir o'sha yerga o'sha taxtalar, xodalar, o'sha kesilgan daraxtlar suvni tagiga cho'kib, suvni sathi ko'tarilyapti. O'shanchalik uvol isrof qilgandan ko'ra shu narsani mana nima deydi, xalqaro bir aloqalar bor. Shu narsani yo'lga qo'yish kerak. Mana paxtani jo'natishmi, ketkizishmi, eksportga chiqarilganda narxdan narx oshadi. Uni o'sha anaqada yig'ib olsangiz, battar narxi tushadi. Endi klaster deganda, klaster deganda haqiqiy o'sha qani o'sha paxta zavodlarimiz, o'shalarni paxta zavodlariga saqlab berganiga, misol uchun mana bittasini olindi. U o'zi aslida bitta boy boshqa tashkilot yo'nalishi boshqa. Unga klasterda bir u paxtani oladi, keyin bir yigiradi, bir joyda yana as qiladi, u boshqa qilib beradi, ana u yoqdan u yoqdan o'tadi. Lekin undan keyin shu paxtani puli keyin kelar ekan fermerga. Unda kim teradi uni? U yerga qaydan oladi pulni? Ana keyin yozish boshlanadi. Gapirilyapti-ku hozir. Bir kunda o'sha pulni berish tavsiya qilinsa, yo'q, kechirasiz, ashu narsadan ko'ra aniq bitta shu byudjetdan yo'nalish qaratish kerak. Mana hozir davlatdan chiqib ketdi bu narsa. Hammasi xususiy bo'ldi. Endi oldin qo'rqish mumkin edi. Davlatni uchun, davlat o'zini xalqini shunaqa qilyapti, majburiy mehnatga jalb qilyapti. Davlat anaqa qilyapti, manaqa qilyapti, bolani maktabdan olib qolib chiqaryapti. Endi bo'ldi, mana u narsani o'zi bo'lmaydi. Shu gaplar gapirilgandan keyin mana hozir hozirgi mana prezidentimiz ham nima qildilar? Bir kun ichida shu o'ylab chiqishdi, ikki kun ichida chiqishdi, uchinchi kuni o'zi bo'ldi. Davlatdan chiqarildi, xususiy bo'ldi. Ha, tirish kerak. Paxtani tirib, shu paxtani o'zimizni zaxiramizni qayta-qayta tiklashimizga qilish kerak. Qani ilgarigi fabrikalar? Qani fabrikadagi asboblar, uskunalar o'sha bizga o'sha sovet davridan qolgan deylik. O'sha paytda ham yigiruv sexlari bo'lgan. Qani bizda hozir yo'q, tekstil degan narsa o'sha qani qolmaydi. Nima uchun? Stanoklarni sotdik biz. 10 kesa bu yoqqa qirg'izga sotdik, 10 kesa qozoqqa sotdik, 10 kesa tojikka sotdik. To'g'ri, ular ham qo'shini gap bo'lishi mumkin emas, lekin mana shundan foydalanganda kim foydalandi? Aynan o'sha paytda rahbar bo'lganlar foydalanib oldi-da bundan. Stanokni sotdi, metallom deb rasmiylashtirishdi, aslida ishlab turgan stanoklar ketdi. Uni cho'ntagini qappaytirdi. Boshqa anaqasi bo'lgani yo'q. Shuning uchun men aytmoqchiman, mana shu O'zbekistonni vatandoshlarimiz, hurmatli vatandoshlar,
yukarıda turganlar hamma bir boshdan yoqa bir yoqadan bosh chiqib tur, hamma hisob kitobini qilib o'ylash kerak. Xalqimiz mana hozir o'zi mehnatkash xalq, azaldan shu paxtadan terib kelgan xalq. Narxini kilosini 3000 so'mga chiqarib qo'ying, atiga. Boshqa davlatlarga o'xshab 4000, 5000 emas. 3000 so'mga chiqarib qo'ying, xudo xolisi ko'rasiz. Xalq o'zi terib oladi. Xalq o'zi terib olib buni qiladi. Fermerlar hatto quydirmaydi ham unga. O'zi mashinasida borib, odamlar borib turib, fermerga borib, mana etagim bilan keldim, men qaysi agatga tushay deb turib aytadi. Shart emas, u mahalla fuqarolar yig'ini raislari mahallada har bitta ko'chaning ichiga yurib, paxtaga chiqinglar iltimos deyish, yoki o'sha tashkilot rahbarlari o'zini xodimlariga mahalladan tashqari endi o'zini xodimlariga aytadi, "Sen bo'linmangdan 2 ta odam jo'nat, sen o'zingni anaqandan bo'limingdan 3tasini jo'nat." Yoki ko'chada aylig'i mardikorni sotib olib uni yollash. Mardikorni ham yollashda qarangda, o'shanga ham kuniga hozir yo'q, 50 ming, 60 mingga topa olmaysiz. 100 ming, 120 ming mardikor ham kunlik anaqasi. Unga nachopkasi bilan borasansiz, ko'proq berishingiz kerak. Aniki mardikorga pul berasiz, bundan kimga foyda bo'lyapti? Bu xalqqa foydami shu? Yo'q, keragi yo'q shu narsani. To'g'ri, kimlandir cho'ntagi qappa emas, lekin bu narsani o'ylab chiqiladigan bo'lsa, 1 kilosi uchun 3000 so'm. Endi kerming emas, 3000 qilinadigan bo'lsa, xalq o'zi terib oladi paxtani. Siz bilan Orzu Bahor ijtimoiy loyihasi rahbari Ilhomjon Jamchi Qosimov bo'ldi. Haqiqatni gapirdim, yana boshqa gapiradigan gaplarim bordi, mana shu yetadi deb o'ylaymanda. Bas qilish kerak, o'yligi majburiy mehnatni bu qilamiz, majburiy mehnatni bu qilamiz. Televideniyani qancha vaqt ketadi, efir ketadi. Qancha odamlarning vaqti ketadi bunga, keragi yo'q u narsani. Joylarni chiroyli qilib qo'yilsa, joylarni bir akkuratni qilib qo'yilsa, o'sha daralarda changlarni ustida yoqqa traktor o'tganda chang ustida ovqatlarni boshqa qilmasdan, o'rtaroqda bir shiponlar bor, shiponlarni qilinsa, odamlar o'zi hamma chiroyli vaziyat sharoitni qilib oladi. Kelasini 2000 qilib qo'ying bo'ldi. Nima qilasiz ortiqcha bir qiynalib, benzin quyib, yangi mashinalarni o'sha davlat tomonidan berilgan mashinalarni qiynab, u g'ozalanchida yurib, tagini sidirib, endi texnikski tomonlarni aytamanda, gapirsa gap ko'p deyapman-ku. Eng asosiysi, qisqagina, londagina gap. Kim nima desa desin chet eldagilar. Yer bizniki, xalq o'zimizniki, paxta ham bizniki. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Siz bilan Ilhomjon Jamchi Qosimov Orzu va hayot ijtimoiy loyihasi rahbari bo'ldi. Rahmat sizlarga.